Assalomu alaykum, Azla kanalimizga xush kelibsiz. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. UzAuto Motors avtomobillarga to'lov miqdorini pasaytirish taklifi ishlab chiqilmoqda. Ular shartnoma olayotganda oldindan to'lanadigan 85% to'lov endi avvalgidek 15% bo'lishi kutilmoqda. Videomiz keng tarqalishi uchun bir dona like tugmachasini bosib qo'ying va albatta yaqinlaringizga ham ulashing.